Eyyo, hammaga salom. Sizlar bilan bugun biz Boyaka va Extreme Gaming. Salomlashib tash, Extreme Gaming. Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan bugun Extreme Gaming. Voy bechora. Biz hozir Creeper bu yerda nima qilyapti? Qani? O'ldirdingmi? Yo'q. O'ldir. Oldin men Quryapsanmi sen? Ha, Buzishing kerak buni. Nimaga? Yo'q, sen endi nima derdi? Xullas, bu ochiq joy endi. Men bekorga buzib chiqmayapman. Mana yerdan birovlar kirib ketishi uchun buzib chiqyapman. Maytdan buzib tashlayman buni bloklarni. Ha, maytgacha buzib tasha. Ana devorgacha. Ochiq tursin deb buzib tashlayapman. Voy. Buz deb turibman, 3 marta aytdim buz deb. Erta emerald bloklar qolib ketibdi. Erta bitta blok qolib ketibdi. Yaxshi, ammo oxirigacha qurib qo'ymabsan. Maylida endi. Qolgan tursin-da. Xunuk turadi-da, tartib bo'lishi kerak. Keyin men mana qulochimni sehrlashim kerak. Yo'q, siz hali sehrlaganingiz yo'qmi? Birini ham sehrla. Sandig'ingizga yana narsa qilib qo'yganmisiz? Bir tenga qimmat qilich tushdi. Men bitta zo'r sehr tushmagunigacha sehrlayveraman. Bu ham bir tenga qimmat tushdi. Bironda qimmatroq looting, unbreaking. Looting tushdi. Menikidan ham kuchli. Oha, dropni 2 barobar qilib beradi. Shallala, lala, buni olib qo'yish kerak. Meniki qanaqa? Seniki adashmasam. Foyda! Yondiradigan tushdi ursa. Qani? Oldin bironta test hayvoni topib olaydi. Qo'y bor. Mol bor ekan. Qo'y deyman, mol. Menga ham shunaqa qilavering. Endi lutting bilan qo'shaman va truplar ham ko'payadi, ham pishib tushadi. Nima? Bu qilich vashim kuchsiz. Men hali yana zachaglayman. Effektivness, yo'q, effektivness emas, sharpness tushmagunigacha. Bunny off yo'q. Bunny off artin yo'q, bir tenga qimmat sehrlar. Mayli, mana shu olaman. Yana lutni 2 tushdi. Mana unda ham lutni 2mi? Yo'q. Mana unda. Ha, bunda lutni 3, bunda lutni 2. Yana bitta lutni 2 tushsa, lutni 2 ga 3 ga 3 Bo'ldi, qo'shib qarang. to'rtta qilaman. Bo'ldi, yetar. Ana tashqariga chiqadigan joy ochiq qolmadimi? Bitta blok. Xo'sh, yana sehrlaymiz. Bitta qilichga shuncha vaqt sarflasam. Endi men bu narsalarni Unbreaking tushdi. G'alatimi? Yo'q, unbreaking sinmaslik adashmasam. Sharpness 4 tushdi. Voy. Omad qara. 3 minut video bo'ldi endi. Lekin men vashim kuchli qilichga ega chiqaman. Deb bir tenga. Bir off. Lutting bir tushdi. Kerakli kitoblar qo'shib, xullas o'ta kuchli qilich yasayman. Sharpness 3. Normalniy. Qaysi? Bir tenga qimmat. Lutting bir tushibdi. Menda lutting 3 bor. Voy, de, fire of va 2 lutting 2 bunny of art 4. Biz unaqa kuchli ketishimiz shart emas. Voy, de, muncha kuchli qilish tushdi bittada. Bittada emas, o'ntada. Smithy 4, o'rgimchaklarga o'rin berish 4. Rasvo kitob. Qaysi bu endi? O'rgimchaklarga o'rin berish. Men itdan chiqqan nimalar kelyapti menga? Chunki 16 daraja. Kutubxonang meniki 30 daraja. Tushunding? 30 qilib bergandim, qaytanadir buzibsan-ku. Hech qayerdan buzganim yo'q. O'zini o'zi 16 ga tushib qolmaydi-yu. Shuncha qilich yetib qolar, a? O'ta kuchli qilich yasashga. Yana shu. Mana 16 chiqyapti-da, menda yana qaraginda hozir qilich jo'laydi. Qilich, mana qilich, hozir qilich. Mana meniki 30 chiqadi. 16 da turib tursin. Mana meniki 30 chiqyapti, seniki 16 chiqyapti. Mana 30 meniki. Fire of 2, Smith 5. Menga birortasini berib turing, ey. Hozir men eng zo'rlarini tanlab olay. Luting. Birorta qilichdan bering, ey, kuchliroq. Xo'sh. Fire of 2. Luting yo'q. Vay. Breaking. Kinga aytuvdim. Fire of Respawn. Oltin olma solishim kerak men hali. Oltin olma. Tarvuz. Oltin sabza. Oltin tayoqcha. Dimdimi. Kitob. Cho'ta kechqurun tushyapti-da. Bilyapsizmi? Nega? Yoki kechqurun tushgan yo'qmi? Seni bilmadimmi, men shuncha qilishdan boshim kuchli qilish yasab tashladim. Menga berib turing, birortasini. Kelyapsanmi? Uyuzdamisiz? To'xta, meni. Chichi. Eshingiz qaysi go'rda qolib ketdi? Mana mehmon keldi. Ha, senga ber. Qanisiz? Uyuzdamisiz? Menikini zacharini qara. Uyda emasmisiz? Voy deb tur o'ldiradi adashmasam. Uyda emasmisiz siz? Yo'q, men chandin xonadaman. To'g'ri ochib ketdim. Tovuq, bu yoqqa kel. Senda test o'tkazaman. Mana nima ochiq? Senga bag'da buzdimadim. Bering endi qilichdan birortasini, ey. O'sha yerga sandiqqa qo'yib qo'ydim. Uyingizgami? Yo'q, o'sha xonaga. Enchanting xonasigami? Men maytni buzding. Nimalar kiradi-yu? Nimaga siz bu yerda ochib ketdingiz o'zi? Sen kirasanmi ochib ketdim? Buni ularmi? Ha, shu ikkita. Ikkalasini ham olarmi? Xohlaganga ol, lekin o'ta kuchli emas. Bo'pti, bo'laveradi bizga. Siznikida tunab qolaverami? Da, men mana devorni qurib olay, keyin uxlayman. Bo'lmasa monsterlar kirib xalqim yeb ketadi. Bitta mehmonga kelsang, kelsan-da dinda. Senga keyinroq bundan ham kuchli qilich yasab berarman. Survalga o'tganimizdan. Mana menikini qara. Ay, kiravering uyga. Yah. Men o'zi uxlashga yotaman. Tursam o'ladi, kim bo'lsa ham. Bu qilich bilan. Lekin bu qilich bitta delete bo'lib ketsa ham, Delete? Ha, o'chib ketsa ham, unga narsa borsam ham. Oh my god! Devoraman. Davay. Men hozir uyimga bir narsalar qilib kelaman. Bor. Men enchanting xonaga kirib qilich taylayman. Oldin enchanting xona qayerda o'ylayman. Lekin men shunaqa zo'r qilich yasab bera olamanmikan? Hech senga o'rtacha normal qilich yasab bersam, ha? O'shada. Mana sandiq bor-ku. Ha. Bu sandiqda meni qilichim turibdi, tegmagin. Ha. O'zingga qilich yasab beraman. Mana, yasadim. Bu yoqqa. Hozir. Mana shu qilich. Qara. Qanaqa? Fire of olovli, sinmaslik, o'rtachalik, kuchlilik. Hop, hozir. Mana shu sandiqqa solib qo'yavering. Adashtirib obormagin. Mana u tomondagisi Bilaman, meniki, bilaman. bu tomondagisi seniki. Qilichimni olib yurmayman-da. Ana anaqa xon taxta yasaydigan qani? Bor o'sha. Maytdami? Men seni uyingda обзор qilaman. Mana maytda bo'ladimi? Bloklarda bo'ladi. Bloklarda. Yo'q. Tabaka yeysanmi? Bitta qilichingni sinab ko'rchi. Tabaka qilib ko'r, o'sha yerda turgan tovug'ini. Hop, hozir men oldin o'zimga o'ntaxta yasab olaymi? Itdan chiqqan o'ntaxta. Men qilichimni olaman shekilli. Juda ko'nglim g'ashdi. Kimga olib ketmasin. Oh my god. Ha? Sehrlar aytib chiqyapman. Olovli zarba 2, sinmaslik 3, yaxshi uron 3, knong menimcha adashmasam 3. Yo 2. Uxti! Bitta tovuq bitta pat berardi. Hozir bitta urdim, to'rtta pat berdi. Ikkita tabaga berdi, bitta tabaga berdi. Ketdim, men siz oldingizga ketyapman. Men ana shu yerda yuribman. To'xtab turing. Shashlik qilyapman. Bitta jitilni o'ldirib ko'raman. Mana. Uzr, qaysi birini saklayapsan? Voh, o'lyapti bechora. O'ldi bitta zarbamga. Voy, de uchib ketdi jitil. Ha, bitta urdim uchib ketdi. Yo'q, o'lmadi. Krisa uchib ketganim uchun uron yaxshi bermadi. Endi o'lmay. Tovuqjon, mendan qochib keta olmaysan. Men ketdim, jitilxona qurayin o'zimga. Jitil o'lgurlarga. Men asli ham sehrlashim kerak. Men boshqa joyga quray. Extreme Gaming. Ha. Baqaki. Hop. Mana hozir. Enchanting xonaga kel. Hop. Qilichingni olding? Yo'q. Hali olganim yo'q. Oldi. Bo'lsa ko'rdim. Endi videoda balandroq gapirmasak bo'lmayapti, aka. Yur endi. Mana shu tanlovda qiliching turibdi. Juda kuchli emas. Bo'ldi, oldim. Nechta qiliching bor? 4 ta, yo 5 ta ekan. Bularni qo'shib kuchli qilich yasab beraman senga. Qaysi bir uni yondiradimi? Ha, mana shu ko'p zacharlisi yondiradi. Birorta jitil, yo'q, o'zim bitta jitil turib ko'raman. Ehtimol menikidaqa kuchli bo'lmasa kerak, lekin jitil tuxumi qani bo'ldi topdim. Anchagina kuchli. Ma uchirib yuborish 2 borda uchib ketar. Bo'ldi. Qani o'zini qayerga qurib turdim? Oh, shashlik. Mana bug'doy fermaga o'zing boshliq bo'lasanmi? Agar bersangiz bo'lardim. Bo'lur. O'zing qaraysanmi? Evaydi. Men gilamcha qo'yishim kerak, men blok qo'yyapman ekan. Qishloqlarga. Men ferma quryapman, nima bo'lsa bo'lsin. Katta. Qachon survalga o'tamiz ekan? Nechanchi qismda o'tamiz ekan bu survalga? 5-qismda o'tsak kerak. Endi 2-qism. 10 ta qism bo'lsa, beshta yarmida o'tsak, beshta. Qachon askarlarimizni askar qilamiz o'zi? Askar qilish uchun hozir sharoitdan boshqasi ham ko'tarmaydi. Tushunding? Hmm. Askar qilganing bilan ular boqolmasang, ochlikda o'lib ketsa, nima qilasan? Sen bayroq qo'yapsanmi nimadir? Yo'q, yetimxona quryapman. Kelamiz odam. Bitta yetimxonam bo'lsin. To'g'rimi? Qo'y aka. Ferma bo'lmay o'l. Butun mashinani ham bitta firmasi bo'lsin. Qachon endi jitillarni ozodlikka chiqaramiz? Endi bilmayman endi. Bechoralar siqilib ketdi. Uy qamog'ida. Uy qamog'ida. Da. Lekin mana firmani qurishdan ham ezilib ketdim. Seni ishga chaqiraman Extreme Gaming. Hozir oldin o'zimga o'zim ham qilib olayin. O'zim qilolmay yotibman. Sizga qanday qilib yordam bersam bo'ladi? Ekib chiqasan-da, ekish osonki. Hozir tomini shundoq turib, shundoq mana bundoq qo'yay. Maylimi? Mayli. Keyin borarman. Endi mehmonga ham ko'p-ko'p borib turibman-u. Yigitlarimni tiriltirib olay oldin men. Yigitlarim tibimga demaymiz-ku har holda. To'g'rimi? Da. Ana bo'ldi. Yana ozgina ferma qo'shib qo'ydim. Mana. Yetar-a? Ya'ni oldin itdan battar boshqa joyga qo'yib yuborgan bloklarni sindirib olayin. Уже video 17 minut bo'ldi. Xullas 20 minut bo'lganda xayrlashamiz. Yo'q-e. Chunki vaqt kam. Ham video uzun bo'lib ketyapti. Mana bitta chiroq qolamiz. Quyilmayapti. Bo'ldi, endi quyiladi. Hop, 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 hop. Hop, devam. Mana bitta blok, chiroq. Hop, hop. Mana divan, mana bitta blok, mana chiroq. Bo'ldi. O'rtaga bitta chiroq qo'yib qo'ysam ham bo'laveradi-da. Chiqib ketib qolmasam. Hop, aka. Divanga sakrab turib, chiroqni ustiga sakrab turib chiqib ketar lekin. Shuning uchun ham boshqa joyga qilyapti. Endi jitildan to'g'ri qanday? Ana firma tayyor bo'ldi. Xullas, Extreme Gaming. Necha minut bo'ldi video? 19 minut. Kelaverasan. Xayrlashganimi? Xayrlashimizga to'g'ri keladi. Yana o'sha joygami? Siz yonyapsiz. Men kreativdaman, o'ldiramaysan. Men sizni orqangizga o'tib olay. Xayr do'stlar, sog' salomat bo'linglar. Extreme Gaming xayrlashibdi. O'tgan safargidaqa o'zi tabriklab bo'lmasin. Xayr do'stlar, bizga like bosishni unutmang. Xayr.